Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Bobur Avto obunachilari, hurmatli do'stlar. Bugun biz mana Katta Qo'rg'on shahrida Avtokredit qaytadan yangilandi, ishga tushdi. Inomarkalar kelgan bu yerga va o'zimizda JM avtomashinalari ham, bu O'zbekiston avtomashinalari, har xil turdagi avtomashinalar. Malibu'ni 3000 dollar turib, sizlar Avtokreditga chiqara olsanglar bo'ladi do'stlar. Bitta Matiz bo'lgan do'stlar, Malibu minib ketyapsizlar. Like bosib qo'yinglar, obuna bo'lib qo'yinglar, har xil turdagi mashinalardan bo'ladi do'stlar. Anca vaqt turib qo'ydim. Endi ko'rsatishda davom etaman. Sizlar qo'llab-quvvatlasangiz sizlar bo'ldi. Qani videoni boshladik. Do'stlar, sizlar mana Malibu ko'rsatmasam bo'lmaydi. Nomerini qaranglar. 0002US. Ko'rsatmasam bo'lmaydi ekan. Tonirovkalar polni urilgan, disk ishlovi do'stup. Ichlari. Xitchasini mana ichi. Monitor polni ko'rib chiqadi do'stlar. Bu kredit 3000 dollarga chiqib ketadi boshlovi. Instagram manzil qo'yib qo'ygan biz va raqamni qo'yamiz. Ana shu raqamdan murojaat qilasiz. Yo'q, qo'yaylik. Qaraylar do'stlar. Kia K5, K5 bu. Buni 32 ming deyapti. Buni ham ko'rsatamiz. Kia K5. Tonirovkalar urilgan. Ichi yopiq ekan-ku. Polni ko'ringlar do'stlar. 32 ming so'rayapti bunga. 0022. Mana. Xolos, buni ham kelishira olsanglar bo'ladi narxini. Avtokreditga ham, naqdga ham farqi yo'q. Bitta pasport bilan boshlov bilan kelinglar, olib ketsanglar bo'ladi shular. Cobalt'lar bu. Bu yangi chiqqan rangida. Lekin mana Lexus'ga vobshe havasim ketdi do'stlar, mana lekin. Lexus'ga havasim ketdi. Xolos, obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Bundan yo'q, chotki-chotki videolar kutinglar. O'zgina bir to'xtalish bo'lib qoldi. Va Ro'za Ramazon oyi barchamizga muborak bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Do'stlar, mana avtokreditimiz. Bir boshna videodan boshlaymiz. Mana Lexus'chadan boshlaymiz. Qaranglar. Tonirovkalar urilgan Lexus'ga. Ichini ochdik hozir. Do'stlar, shukrlar saloncha ekan degan ham, bismillohir rohmanir rohim. 40 ming so'ralyapti do'stlar, qaranglar saloncha ichini. Zo'r qilingan ekan lekin. Mana sizlarga Lexus. Kreditga ham beramiz. Inomarka rassam 40 ming xullas, kreditga adashmasam bo'lish to'lov qancha esa buni 7 ming shundaydi. Olib ketib avtokreditga chiqara olsanglar bo'ladi do'stlar, xullas. Do'stlar, bu yerda xohlagan mashinalarni avtokreditga chiqara olsanglar bo'ladi. Qaranglar, tushuntirib o'tib ketaman. Cobalt'ga 5000 dollar to'laysizlar Cobalt avtokreditga chiqish uchun. Gentra'ga 5000 dollar, Damas'ga 3000 dollar to'laysizlar va Malibu'ga ham 3000 dollar. Bu bo'sh to'lov avtokreditga chiqib ketishini 3 yildan 7 yilgacha sizga kreditga beradilar. Bitta pasport bilan bo'sh to'lov bilan kelasizlar va kreditga olib ketasizlar.